Tushunmadim. Bu nima deganingiz? Kel. To'yni to'xtataylik. Sen bilan kelajagimni ko'rmayapman. Dugonalarim, tanishlarim oldida kim degan odam bo'laman? Fotihasi qaytgan qiz demaydimi? Odamlarning gapiga tupurgan joyim bor. Vijdonsiz. Men ham erkakmisan? Voy! Bo'lmaydi. O'zingga qara, mol. Sur aka. Voy, bu odamlar isi ham yo'qmi qo'ygan. Dastavka olib keldim. Yaxshi qiz. Yaxshi qiz. Qaraymi? Dastavkangizni olib keldim. Qayerga qo'y? Dastavka pulini berib oling. Maydangiz yo'qmi? Rahmat. Shoshmang. Beraymi, qaytmaysiz? Menga yordamingiz kerak. Qanaqa yordam? Qo'limdan kelsa, mayli yordam beraman. Xohlasangiz, bu uchun pul ham beraman. Nima qilish kerak o'zi? Yaqinda to'yim. Kuyov bo'lib berishingiz kerak. Hazırlashmay unaqa qilib. Hazillashmayapman. Fotiham buzilyapti. Dugonalarimga, tanishlarimga to'yim bo'layotgan haqida aytib qo'yganman. Xohlasangiz, yana qo'shib beraman. Faqat bir oy biznikida ichki bo'lib yashab turasiz. Keyin hech narsa bo'lmaganda hammamiz o'z yo'limizdan ketaveramiz. Yo'q. To'g'ri kelmaydi. To'g'richining tanishlarim eshitsa ertaga nima deb o'ylashadi? Uzr. Qancha qo'shmoqchi edingiz? 2000. Kuryerligimni qara qolyapti. 3000 beraman. Bo'ladimi? To'yimiz qachon shunda?